Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum hürmetli qarindoshlar. Hammanglar tayyor bo'lsanglar, biz darsimizni boshladik. Bugungi darsimiz farzandlarimizni qanday tarbiyalaymiz degan kitobdan qissalar bilan tarbiyalash degan qismi. Qissalarning ta'siri nihoyat kuchli bo'ladi. Qissa anglagan yoki o'qigan odamning uning davomiga qiziqib, o'zini unutish darajasiga kelib qolishining sababi qissada insonni o'z ta'sir doirasiga elib oladigan ajoyib bir sehri kuchning borligidan. Cho'ng kichiklik hamma odamni o'ziga shu bog'lab oldi. Qissalar orqali tarbiya usullarining biri. Qur'on Karim bu usulni ko'p qo'llangan. Shu Qur'on Karimda qissalar ko'p. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ko'plagan go'zal axloq ulgularini qissalar orqali kishilarning qalbiga yerlashtirgan. Qur'on Karim payg'ambarlarning qissalarini ibrat ve ders sifatida ta'riflab, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulul albab. Ularning qissalarida aql egalari uchun albatta ibrat bor degan. Alloh taolo yana payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga xitob qilib, faqsusul qasasa la'allam yatafakkurun. Ey payg'ambar, ularning tafakkur qilib tushunishi uchun ularga qissalarni bayon qilib bergan deb amr qilgan. Qissalarni ta'sirlashning yo'li. Endi qissalarni ta'sirat ilish ikki jihatdan bo'ldi-da. Biri qissadagi shaxslarga vijdoniy tarafdan qo'shilish bo'lib, qissani anglag'uvchilar so'zlaguvchiga agishib, vijdoniy tarafdan qissaga ishtirok qildi. Qissadagi ijobiy shaxslarga hissdoshlik bildirdi. Qissadagilar bilan birga xushal bo'ldi va birga g'amkin bo'ldi. Ikkinchisi qissani o'qigan yoki anglaganlarning o'zlarini qissadagi shaxslarning o'rniga qo'yishi. Qissaning oxiriga qadar ular bilan birga bo'lishidir. Qissaning qahramoni o'zining qahramonligini ko'rsatgan chog'larda anglag'uvchilarning uningga o'xshash bo'lish yoki uningdan ko'proq qahramonlik ko'rsatish orzusida bo'ladi. Buningga o'xshagan ishtirok qilish va birga bo'lishdan iborat ikki qat ta'sir qissani anglag'uvchilar yoki uni o'quvchilarda cho'qim o'zgarishlarni paydo qildi. Endi biz bolalarni qissa o'qishga odatlantirishda bolalarga kichigidan boshlabla qissalarni o'qib berishimiz. Ular xat o'qiyoligidek bo'lgan chog'larda o'zini o'qishga rag'batlantirish orqali kitob o'qishga qiziqtirishimiz lozim. Ularga oldi bilan Qur'on Karimdagi qissalarni, payg'ambarlarning qissalarini, sahobalarning qissalarini va o'zimizning milliy qahramonlarimizni tanishtirishimiz zarur. Qissa o'qib berish jarayonida bolaga savollarni ko'p qo'yish, qanday ta'sirat olganligini so'rash, tushunmagan yerlarni qayta so'zlab berish, qissalarning qahramonlaridan nimalarni o'rganish kerakligini bildirib, qissadagi jarayon bilan reallikni selishtirish qatorliq usullarni qo'llanishni aytib o'tmoqchiman. Bolalarni kitob o'qishga undashda ota-onalar amaliyotchan bo'lishi, o'zlari bolalarning oldida ko'proq kitob o'qib berishi lozim. Aksicha siz o'zingiz televizor ko'rib o'tirib, bolangizni kitob o'qishga yoki o'rganish qilishga rag'batlantirsangiz, buning hech qanday unumi bo'lmaydi. Agar siz kitob o'qishni bilmasangizmi, bolangizning yoniga kelib o'tirib, uning kitoblarini varaqlab ko'rsangizmi, bolani rag'batlantirganlik va uningga bir xil tashabbuskorlik ruhi ato qilganlik bo'ldi endi. Shuna bunda bir qissa bor. Bir odam xat o'qishni, yozishni bilmaydigan bir odam ekan asli. Balası o'tir maktabdan tortib, balasininki shu yenda o'tirib, bir kitob yo bir gazetni akilib tutib o'tirdi ekan. Balasi o'rganish qilgan chog'da. Universitetiga chiqqan chog'da davom qildi bu. Balasi qanday chog'da o'rganish qilsa, u shu yeniga kelib o'tirdi ekan ayta. Kitobni yo gazetni tutib. Bala o'qishni bitiribdi, universitetni bitkizibdi, bir shirkatga ishga kiribdi. Ishga kirgandan keyin aşağıda bir kuni bir do'g'vorlashish qog'ozini akibdi. Hamda dadasining imzo qo'yishi kerak ekan. Shuni qog'ozni akilib, "Dada menga imzo qilib berishing kerak ekan" deganiga ma'qul deb, "Qayaga imzo qilaman bolam" degan, "Isming boyaga imzo qilasan" desa, "Bolam men xat o'qishni bilmayman-ku, qayerda mening ismim" deganiga bu bola hayron qoldi. "Voy dada, men maktabda o'qish jarayonida har kuni o'rganish qilsam, yenimda bir narsa o'qib o'tiratdim-ku. Endi unutib qoldingmi" deganiga, "Yo'q bolam,
ben xat o'qishni ya yezishni bilmayman. Faqat seni rag'batlantirish uchun, sening yoningda bo'lish uchun men shunday qilatdim debdi-da. Shundan bu bola intayin ta'sirlanib ketgan gap. Dadining fidokorligiga. Endi biz bu qissalarni balaga so'zlab berishda o'zimizning diniy qahramonlarimizni va milliy qahramonlarimizni ikkilisini so'zlab berish kerak. Mesela dini qahramonlarimizni desek, mesela Rasulullah sallallohu alayhi vasallam sahabelerden nurgun kişiler var. İslam tarixida nurgun qahramonlar o'tgan. Peygamberimizning sahabelerden desek, mesela Mus'ab ibn Umeyr radhiyallohu anhu kichik yoshida islomni qabul qilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Makkada islomni maxfiy da'vat qilayotgan vaqtida bu musulmon bo'lgan. Buning musulmon bo'lganligini oilasiga o'qib qilib, buni o'yga sulab qo'ydi. Yanısa diningdan deb. Bu yanmaydi. O'yga sulab qo'ygandan keyin shu bir kunlarda bu uydan qochib Habashistonga hijrat qilgan musulmonlar bilan birga Habashistonga hijrat qildi. Hozirgi Etiopiyaga. U yerdan keyin Madinaga hijrat qildi. U yerdan kelib, yana Madinaga hijrat qilgan musulmonlar bilan Madinaga hijrat qildi. Shu chaqda bu Madinaga ketgan chaqda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Makkada turib, uningga shu kishilarni islomga da'vat qilishga ta'lim berdi. Shuningdan keyin uni Safirul Islam deb ataydi Rasululloh. İslam elçisi, Medine'ye gidip bakın İslam elçisi. Bu kişi Medine'ye berip, her bir ögür kiygençilik kılıp, iş kılıp, her bir adamın kışkı berip, İslam'ını davet kıldı. Şunda kılıp, yani nurgun adam Müslüman buldu. Peygamberimiz Medine'ye berişten burun, Medine ehlinin çık adam Müslüman buldu. Hatta Resulullah Medine'ye bakanda, Resulullah'ını kütüvağlı cık Müslümanlar aldığı çıkıyordu. Mus'ab ibn Umeyr'ninki şu Tirişçallık bilen. Mus'ab ibn Umeyr, Mekke'de nait bay ailede ösken, nait isil kiyimler bilen yurtkan, daim kuşpurak ayda çeçip yurtkan, nait isil açta bir kişiken, İslam'ını qabul qilganidan bütün baylıklardan vazgeçip Medine'ye ketken. Uhud g'azida bo'lgan kunda bu kishi shahid bo'lgan. Shahid bo'lgan chaqda buningki bir dona ko'nglakini bor ekan, yo'gab dafn qilishga. Bu ko'nglakni beşini yögise putu uçup kaltken, putunu yögise beşi uçup kaltken. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bu qanda qilmez, başka kiyim yok degende baş tarafını yögenler, put tarafıga ama o xomininki şahlardan qo'yanglar deb aşında deb buyuruydu da. Aşında alemden ötüdü hem de, şehit oldu. Lekin bu kişi hem de qisqagina ömrü içinde ko'rsatgan xizmatlar bilan o'zining ikkinchi umrini yezib qolib ketdi. Ta qiyomatgacha Mus'ab ibn Umeyr islom elchisi deb buni eslaymiz. Ballarimizgacha mushuni eslaymiz. Bu tarix ta qiyomatgacha o'lmaydi, shunda davom qildi. Har qanday bir musulmon haqida duo qildi, yaxshi gaplarni qilib eslaydi. Mana mushunday shon sharafni hamda milyon dollarni xaylab, tonlab oltinni xaylab, mashan sharafni keltirib bo'lmaydi hamda. Dunyo oxiratlik bir shon sharaf hamda. Mushunda sahobalar bo'lgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Yana bir sahob bo'lgan Arqam ibn Arqam. U 16 yoshda musulmon bo'lgan. 16 yoshlik bola degan hozir, ya'ni uyan tomosha yurdi masalan. Bu musulmon bo'lib Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki maxfiy islomga da'vat qilayotganligini bilib, o'zininki bir uyini Rasulullah'a kishilarga dinni o'rgatishga shu uyini tutib turdi. Nayt maxfiy shaklda hamda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 3 yil islomga yoshirin da'vat qilgan, keyin Alloh taolodan fasta' bima tu'mar va a'rid al mushrikin. Ya'ni sana buyurilgan dinni jakarlig'in, qo'rqma ashkar jakarla. Müşriklerden yüz örgün degan ayet tushgandan keyin dinni aşkara da'vat qilgan bo'lgan. Shu 3 yil jarayonida bu Arqam ibn Arqam o'zining uyini bergan. Bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qurgan Madinadagi tunji madrasa. Buning ismi Darul Arqam deb atalgan. Hozir shu Darul Arqam degan ismda dunyoning har qaysi joylarida, musulmonlarning mamlakatlarida nurg'un madrasa, maktablar bor. Cemaatlarninki so'rovlari ashdan Darul Arqam deb atildi. Shu Darul Arqam Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkada qurgan madrasa. Bu Arqam ibn Arqamning uyi. Arqam ibn Arqam mushundaq zo'r xizmat ko'rsatgan. Mushunda sahobalar bo'lgan. Endi o'zimizning milliy qahramonlarga kelsak, nodiji qahramonlarimiz bor. Masalan, Shiroq desak, milodidan burunqi
vaqtlarda şu İran padişahlığı O'rta Osiyodagi xalqlarga qarshi aynan hujumga o'tib, shularning chegarasiga yaqinlashib kelib o'tibdi. O chaqda bu İran kuchlik, O'rta Osiyodagi xalqlar ojiz. Endi qanday qilish kerak deb shu oqsoqollar g'am qilishayotganda, Shiroq degan bir odam, men bir narsani o'ylab chiqdim, men shu vatanni qo'g'dab qola olmayman. Mening deganimni qilib bersanglar men qo'g'dayman deganga, qanday qilaman deysa deganga, sizlar meniki shu qo'limni, putimni kesinglar, ikki quloqimni kesib o'tinglar. Uningdan keyin meni qo'yib beringlar. Men shu chaqda o'zimning bilganini qilaman deyotgan. Ya bu chaqchaq qilyaptamsa degi, rost, men vatanni qo'g'dab qola olmayman shuni degan, shu bir qo'lni bir puti bilan qo'shibmi ayda kesidi degani bo'yicha ikki quloqini kesidi. Şunu bilan bu etig'i meni berib, shu İranlıqlarningki askarlari to'plangan yerga berib, İskandar Dara deganninki, shu chaqdagi imperator ekan, shuning oldiga berib kelitgan arzihal etqili keldim deb keldi. Sen nima dem deganki, men shu Udun davlatininki, shuningki fuqarosi men. İranlıqlar kuchli, İranlıqlarga bo'ysuninglar. Ular qarshilik ko'rsatmayli, taslim bo'layli desam, sen xoin deb mening shu putimni, qo'limni kesdi, ikki quloqimni kesdi. Men shu intiqom olish uchun, shulardan intiqom olish uchun sizlar bilan birlashgili keldim degankin, ular xo'sh o'tganda yaxshi, yo'lni bilamiz degan, yo'lni men 5 qo'ldak bilaman. Bu yo'llarni bek yaxshi bilmayman degankin. Ama siz bizga yo'l boshlamasa degan, ma'qul yo'l boshlaydi aytgan. Deb shuning bilan sizlar faqat 7 kunlikla uzuq-tulik suv elib olinglar. Undan ortiq olsanglar askarlar herib ketadi, qaqram, issiq, nayt havoni issiq kunlarkan. Shunday qilib cho'ldan o'tash kerak ekan. Herhalde shu Taklamakan cho'li mu hamda, ani cho'ldan o'tashga to'g'ri kelgan. Ma'qul deb ashunda 7 kunlik oldiga olam. 5 kun bo'ldi. 6 gün buldu, qarısı bu çölünün içine kirip gidiverdi. Hiç çıkmaydı, bartqaya körenmeydi. Şununla bu asker başlığı soraydı iken Şirak'tan. Vay bu kaçan bu, hiç uçurmaydı bu. Çıkmaydı bu o yerdə. Yanmağımız dəqi, yanamağımız aldığımızda bad etken. Mağda mənim 7 günlük bolğanda su mu tügeydi, yemek içmek mi tügeydi zaten. Şununla endi qandaq Nəgici mağamız əmdə, bizning uzuq-tuliklarimiz tugidi, texi uyanın qarısı görənməydi sen degan shaharlarninki. Bu qanday qilamiz? Bizni nima qilyapsan sen? Degan, sen hammangni men shu jahannamga boshlab akeldim. Yurtimni qutqizish uchun hammangni shu nobud qilmoqchiman. Degan askar boshliq achchiqlab kelib, nimaning bo'ynini kesayotgan shadi o'ldi ekan, Shiroq. Shuningdan keyin ular ussuzluktan, açlıktan aşağı hemmesi tügüştü ekan. Çünkü dal o'tirishga kelgan ekan, cho'lning qaytib kelsimi 7 kunlik, Matrabga kelsimi 7 kunlik hamda o. O yerda ya su yo'q, hech nima yo'q hamda shuning bilan hammasi tügüştü ekan. Shuning bilan bu mamlakat, O'rta Osiyodagi mamlakat bir rivoyatda Udun davlati deydi. Ashular İranlıqlarning hujumidan saqaldi ekan. Şuna bunu O'rta Osiyo xalqi Shiroq rivoyati deb naytibak tilga oladi, jiq so'zlaydi buni. Men shu 95-yil Qozog'istonda chiqadigan Yangi hayot degan gazetda shu qissani o'qigandim. Hozirgacha bu ismda bor. Men bolalarimga so'zlab bergan bu shuni. Hozirgacha bu qissani unutib qolmadim. Uningdan keyin Kurshad deb bizning bir qahramonimiz bo'lgan. Burun bizningki Ko'ktürk xaqanligi nayt kuchlik bo'lib, keyin bu Sharqiy Turk xaqanligi va G'arbiy Turk xaqanligi deb ikkiga ayrilib ketgan ekan. Sharqiy Turk xaqanligininki nimasi? Podshosi Suvari degan kishi ekan. 600-milodiyada bu ikki xaqanlik ayrilib ketgan. Uningki mas ikkiga ayrilib ketgandan keyin har ikki taraf ojizlashib qolgan hamda. O'sha Sharqiy Türk xaqanligininki podshosi Suvari vafot bo'lgandan keyin bu Tang sulolasi, Xitoyning Tang sulolasininki odamlari besib kelib bu davlatni yiqitib o'tdi.
Şu çağda 100 mingdan ortiq adamni Beijingga ko'chirib ketdi. Assimilyatsiya qilamiz deb ko'chirib ketdi ular. Shu ko'chirib ketganlarning ichida shu podshoh Suvarininki kichik o'g'li Kürşatmı başladı. Bular 5-6 yıl şunda Nazarband içinde aşağıda Beijing'de yaşaydı. Yani 100 mingdan artıq xalq yaşaydı da. Bunu bir günü oylab Kürşat biz muşu Qo'rshovdan cho'qim chiqishimiz kerak. Biz davlatimizni asli keltirishimiz kerak deb planlab 40 tane do'stini tanlaydi. 40 do'stini tanlab bular planida şu Tang sulalısının şu çağdaki padişahı Li Shiming degan şu padişahını her günü bu xalqcha yasinib shahar sirtiga chiqib aylanayotgan odati bor ekan o padişahning. Şu aylanayotgan shu bir kunda elib qochib buni yurtimizga akitib, undan keyin mushuni qolib berish badaliga bizning mana tutib olgan odamlarni hammani qo'yib bersan deymiz. Shuni olib biz davlatimizni tiklaymiz deb bunda planlaydi ekan. Bir kuni shuni bugun shunda opqichimiz degan kunda yomg'ir yog'ib ketadi ekan. Bu podshoh sirtga chiqmaydi ekan. Sirtga chiqmagandan keyin endi sirtga chiqmadi, bu planni kechiktirsak, erta o'gunga qolib qo'ysak, bilib qolsa hammamizni qirib atadi. Biz boshlaymiz deb hujum qilib 40 yigit 40 ot bilan 41 yigit o'zi bilan 41 bo'lib ot bilan shu Beijingdagi podshohning qasriga bosib kirdi. Yani 2000 dan ortiq podshohni qo'g'daydigan maxsus qo'g'duvchi askar bor ekan. Aşağı elişidi nadi jiq shu Xitoyninki 5-2'si demdi u chaqda. Qarasa yordam sirtdimi jiq yordam kelib turdi o'liga imperatorninki qo'shinlari. Ayda bo'lgandan keyin bu kuchimiz yetmaydi ekan deb shuning bilan bular chekinishga majbur bo'ldi. Chekinib bir daryoning Vixey daryosining yeniga chekinadi. Qarasa oldida daryo. Endi ot bilan o'tkil olmaydi. Ya kirpimda o'tkil olmaydi. Daryo nati to'lqinliq. Shuning bilan aşağıda turib bular kelgan shu chiriklar bilan elishidi. Elishib nurg'unlarni qatl qiladi aşağıda ular. O'ltirdi. Ammo ular hammasi kelib chambarak shaklda o'tirib evaganlik uchun bu 40 yigitni, 41 yigitni o'tirib evaganlik uchun bular qechib chiqib bulanmay Aşılarını nurg'unisini o'ltirdi. Shu aralıqda buladimi ulab aram 4 kishi qoldi. Nimalar? Kürşat bilan birga 4 kishi qilib oxirgacha elishib bu 4 aylanma aşağıda ulab ketdi. Shu Vixey daryosiniki yanida ulab ketdi. Shuningdan keyin bu Tang sulolasi podshohi nayt qo'qab ketdi. Bu chatoqkan bu Uyg'urlar chatoqkan beshimizga balonim qilg'idak deb u asirlarni shu joyga qo'yib berdi uni. Alnı qo'yib o'zining yurtiga qaytdi. Uzunga qolmay, undan keyin bir qancha yildan keyin qayta bizniki Uyg'urning davlati qurildi. Demak, shu Kürşatning ko'rsatgan tirishchanligi, 40 yigitninki billa ko'rsatgan tirishchanligining natijasi keyin ko'rildi. Bizning xalqimiz chiltallarim deb shunda tilga oladi hozirma, chiltallarim deydi. Biz kichik vaqtimizda Barat keçilerdə biz tünügen keçiler çiltellerim kildi, medet verdi deydigan gaplar vardı. Aşı çiltellerim degan aşı Kürşatninki askerler ekan şu. Kürşatning adamlari. Endi bu yerda 7 qizlarim bu bizningki vatanning tarixida, Uchturpan tarixida o'chmas bir yulduzlar hamda. 1760 yılı Çin sulalısındaki padişahı Qianlong Uchturpanga bek jiq zulüm saladı hem o çağda. Şu çağda bir hücum kılıp gelip nurgun kişilerini esirge aldı. Şu qatarda A'la Nurxan deb İparxan deb keyin atalgan, shuni xushbiroq purg'anlik uchun İparxan deydigan, ismi A'la Nurxan ekan. Uni asirga elib, Beijingga nurg'un kishilar bilan elib ketgan. Beijingga elib ketib, uni o'zininki xotin qilib olmoqchi bo'ldi uni. Olmoqchi bo'lib, ashuningki ko'nglini utish uchun xushomad qilib unga shu
Üçturpanның jigidlerini ekilip aşağı tikip vermekçi oldu. İparxan'a, Beijing'e tikip vermekçi oldu da. Şununla bu çiriklerini evetip Üçturpanda şu jigide gücetlerini elişke edem verdi. Şu çağda şu Üçturpanda hakim bulup tuğan biri Hakimbek degen bir Uygur, biri Suyçing degen Ambal. İkisi naati bek zulüm kıtken halk hamda. Bu ikkisininki oğulları bir günü şu şehir aralap yürüp bir kız çilekte su elip gitip basa onunla şu yaman niyetli bulup onun aldığını tutsap edepsizlik kıldı. Şunda kılgan ki şu çağda meçhitning cemaatleri kürep kılıp kilip ulanı rasa urup ikkisini qoğulatıdı. Cemaatning qo'ldan aşı faqat aşı bir qo'sh qinimni tüle degan nima bilan qutulib qoladi-da ular. Shuningdan keyin xalqning g'azabi to'lib aşıdı. Shuningdan keyin bu shu chaqlarda bu Üçturpanda tug'an Ambal, halqa Uyg'ur yaloqchi bilan birga aşı kimning ayda chiroyli xotinlari bo'lsa, chiroyli qiz bolalar bo'lsa, ayda nimaga yomilga akirib oldi ekan. Yağmurga akir velip koyup vermeye aynı qıtqan işler var ekan. Bu xalqning kuchi yetmeydi, naydi g'azabi taşıdı. Rahmatullah degan bir adamning ayolini aynı akir velip koyup vermegen şunda ahvallarda naydi qattiq g'azablanib, ashuna qanday qilsam bo'la deb shunda to'g'a vaqtida ma ikki nimaninki Ambal bilan Uyg'urcha yaloqchi Uyg'urninki balası ikkisininki eskilikka o'tirib chiqqan ekan. Şunu olan bu adamlarni boshlab taqqa chiqib biz tayyorlik qilishimiz kerak. Tayyorlik qilib biz mushularni adibini berib yurtimizni qutqazmasak bo'lmaydi deb aynadim qildi ekan. Shu chaqda bulut tushib urushidi. Shu chiriklar bilan urushidi. Rahmatullah degan adamninki bir balasi Ismatullah, kichik balasi Amanullah. Ashular urushidi. Urushib bular mag'lub bo'ldi. Chunki uni asli Yamilni ep bo'ldi. Yamilni elib, ichidagi shu Ambalni o'ltirdi. Ambalni o'ltirdi. Suyching deganni o'ltirdi. Ep bo'lgandan keyin bu Qashqardan va boshqa yerdan naydi zo'r qo'shin keldi bu yordam qilg'ili, Ambalga yordam qilg'ili keldi. Shularni qo'rshovida qilib, qo'rshovdan aran chiqib nima qildi? Shu jarayonda o Rahmatullah degan odamni o'lab ketdi. Uniga Amanullahni o'lab ketdi. Amanullahninki Anargül degan shu to'y qilmoqchi bo'lgan qizi saqaladi. Shu qiz yanida 6 dona do'sti bilan birga urushni davomlashtirdi. 3 ay chiriklar bilan urushdi bu. 6 kız 3 ay teslim bo'lmay. Bular keyin igiz taqqa chiqib oldi. Igiz taqqa chiqib olgandan keyin bu chiriklar taqqa chiqimizda qo'g'lab shu taqqa chiqib atganda ular tag'ning to'pisini tutib shu qo'ram yo'g'on toshlarni tashlab ashunaki boshlariga etib mejib nurg'unisini o'ltiradi. Yana shunday yaqinlashib kelsa shunday tosh etib ayda qilib 3 ay aşağıda qo'g'dinadi. Shu jarayonda bular chiriklar oq tarafdan boshqa yo'llarni tepib, u nimaga taqqa chiqdi. Taqqa chiqib chiriklar tutimiz deb yiqilishib kelgan vaqtida qizlar tog'ning ustida boshqa hech qanday chora yo'q hamda o'zini qo'ltashga chirik naydi bakchiq. Bular alan 7 qiz shuni shu tik cho'qida turib, ashani lo'ga kelib turib, o'zini etib hammasi yerga o'zini etib ashada olamni o'tadi. Demak, endi shunday bir qahramonlikni qoldirib qolib ketiglik. Üçturpan xalqi, bütün bizning vatandagi xalqlar bu 7 qizlarini hargiz unutmaydi. 7 qizlarning namasini mazirini qo'pirib qo'yalik zaten. Endi 1807-yillari Qashqarda Cho'lpongul degan bir qiz tug'ildi. Bu naydi o'zi Zilva Üzünaydı zilvi bo'lganlik uchun buni Nuzugum deb atab cho'ng qilgan aklab 1825-yili
Qashqar xalqining Çin sulolasiga qarshi ashularniki zulm, javr zulmlarga qarshi qo'zg'alish vaqti keldi. Ular qo'zg'aldi. Qo'zg'alib ular urushda mag'lub bo'ldi. Mag'lub bo'lgandan keyin 1827-yili şu atroflarda bularni shu Qashqar xalqini bu Çin sulolasininki chiriklari nimaga akitdi? Palaydi. İli, Altay aşağılığı palaydı. Şu çağda şu Çolpangul, şu Nuzugum'un bile akitdi. Akitib bu emeldarlar onu gepki unutanmay bu Nuzugum'ni başka bir emeldarga setib etdi. Sulu emeldarı deydi hem de şunda bir emeldarga setib etdi. Setib etgandan keyin o şunu alaman deb to'y qilgan bo'ladi. Uyga akirdi akşamı. Şunu bilan bu Nuzugum aşo üzünü zorluk bilan almoqchi bo'lganini o'ltirib etib qechib ketdi. Qechib ketib o'sha hozir Qozog'istonningki Uyg'ur rayonining Ketman degan bir yeri bor. Ketman degan yerniki taqqa aşaga kelib oldiga aşağı qechib ketgan qumushliqlarning orasidan mengib, endi G'oljitning oyog'i mangsa yaqin hamda keladi ekan. O chaqda da chegara yo'q hamda aşağı kelib turdi ekan. Şada bir önkürning ichida 6 oymiki yashaydi ekan. Tapqinni yeb yashaydi ekan. Bir kuni bir bovay qo'y vaqtgan doim aşağıda qarsi bu qizni ko'rib qapti. Ahvoldan qarasa men mushda ahvolni deytgan men bunda qechib keldim. Mening aqamda dushman bor deb buda qilgan ekan. O boboymi uyiga akilishga jur'at qilolmay. Chunki hamda qo'shnilar bu ko'rib qolsa deb qo'ydi. Chatoq bo'lmasin deb, "Misha turavering" deb her gün uydan tamak ekip dururken. Bu ay qo'y vaqtgan chaqda dastlabda ayda biligi binan tugib ekelse keyin biligi ikkidan tugib ekilgan bulab qolgan ekan. Buning ayoli gumonlab bu oqisini izlab yurib, o qizlarni tepaltgan. Tepelib shuninglar bu kishilarga deytgan bu anda. Ama shunda bir şey birisini yushirinib etibdi. Mening erim shuni beqivat etgan anda bunda deb yurgan ekan. Bu qanday oldu shu Xitoy amaldorlarininki Çin sulasının əməldarından ki, nimizke yetken hamda, olumlu şunu izini izlevatqa vaqtlarında. Aynı vaxtda ki, şəhədə onu tutulub, əkitib, şu ili onu bir rivayeti deydi, qiliç bilan çepib öldürgen deydi, bir rivayeti dağı esib öldürgen deydi, şəhədə öldürüvatıdı, şehit qılıvatıdı Nuzugumni. Biz şu 1998 yılı şu Ketman degan mening bir o'quvchimninki uyiga chiqqandik shaga ashu Nuzugumninki o'nkirga apag'andik ko'rgandik. O cherikli chiqaramay Nuzugumni o'nkirning ichidan o'zi qo'rqinja qo'ygandan keyin kiramay ashu qumushni akilib, qumushni yiqib, o't yiqib, ichini qattiq tutun, ashu o't yoqqandan keyin aniga tutunni chidayolmay andan chiqib ekan. Nuzugum chiqib ekan, chiqqandan keyin tutib olgan gap. Hozirmi ashu o'nkirninki ashu İki etrafı qop-qora aşında kuyakninki izi hazır mı bak? Aşında qılaq. Endi bizim bunda qahramonlarımız bo'lgan. Onundan keyingi yaqinqi zamanda o'tgan qahramonlarimiz masalan nurg'un anda kishilar bo'lgancha, hatto shu 2 yil bo'ldi buningdan Qozog'istonda mening bir yaqinim Şvetsiyada turadigan, Shvetsiyada tug'ilgan bir nevresini apırıp şu Nuzugumni ko'rsatgan Nuzugumniki o'nkirni ko'rsatib, tarixni so'zlab berganda bizning mushi qiz mushunda qilgan deb so'zlab bergandan keyin u bola men bu choq kishidan o'zimning Uyg'ur ekanligini faxrlanmaydim. Endi men bugundan tortib Uyg'urdak ulug' millat yo'q ekan, Uyg'urdak bunda qahramon millat yo'q ekan deb tushundim buni. Men o'zimning Uyg'urlik bilan faxrlanaman deb bo'z qayda deb turibdi. Demek bunun şunda tesir buludu ballağıca. Özümüzdeki bu kıssalarımızı, özümüzün büyüklerimizin işlerini, özümüzün kıymet kararlarımızı, özümüzün güzelliklerimizi, yaxşı taraflarımızı, hatta şu vatanımızdaki hem rayonlarını, mesela falan yerden falan nesi meşhur falan yani, Qashqarning o nesi meşhur, Xotanning manası meşhur, Atışning manası meşhur deganga o'xshash, aşan chiqitgan mevalardan tortib, aşağıdaki xalqlarniki axloqiy, mijozi, nimadan tortib hammasini so'zlab
birtqan bolsak biz shuni bilgunimizni so'zlab bilmagunimizni kitobdan o'qib endi o'g'it tutgan bolsak bu balada vatanga bo'lgan bir muhabbat urg'uydi. Vatanga bo'lgan bir muhabbat bo'ldi. Agar biz shuni qilmasak bu balla o vatanga muhabbat bog'lamaydi. Bog'lashga hech qanday sabab yo'qki. Chet ellarda kang tashamiyati tug'ildi, vatan nima derdi va uning? Biz bu dardni ichiga kirgizishimiz kerak. Dardni ichiga so'qishimiz kerak shuniki. Ayda so'zlab turib, bizning ana yurtimiz shu. Bizning xalqimiz ashada. Biz ashu vatanimizni unutib qolsak qat'iy bo'lmaydi deb aşı balaga bir tarafdan ümit bağlaş, balaga keləcəkdən, vətənimizin keləcəkidən bir tərəfdən vətənimizin şunda qimmatli yaş ekanligini, vətənimizin xalqimizniki şunda yaxşı xalq ekanligini, dünya mədəniyyətiga nurgun töhfələrni yaratqanligini, buzak olmay tarixdən bir mujda yaşab kelgan bir xalq ekanligini, aşı hammasini bunda balaga biz tushuntirib, qısqa qilib deb berib ayda qilish majburiyatimiz bor. Agar biz buni qilolmasak, chet ellarda biz bolalarimiz mayli oliy maktabda o'qitayli yoki nurg'un ya'ni yaxshi kasblarni o'rgatayli, biz uyimizda bir chet ellikni yetishtirgan bo'lamiz zaten. Uyg'ur emas, chet ellikni yetishtirgan bo'lamiz. Agar biz haqiqiy o'zimizningki Uyg'urimizni yetishtiramiz, haqiqiy o'zimizningki bir varisini yani bir varisimizni yetishtiramiz deyotgan bo'lsak, shu bolaga vatanimizning va vatanimizning qahramonlarimizning shuniki muhabbatini silishimiz kerak. Bizning buningdan boshqa yo'l yo'q bizga. Alloh hammamizning bolalarini Allohga bog'langan, vatanga bog'langan, o'ziga xo'jayin bo'lib yashaydigan, boshqalarga manfaat yetkazadigan, o'zining tug'ilgan yerini unutib qolmaydigan vafodor farzandlardan qilsin. Amin.